24 hours after we prepare our cell Biz building, vaspitalkani tayyorlaganimizdan 24 soat o'tgach, frames, ikkinchi kameradan, ya'ni rastutli kameradan previewchni ramkalarini olib tashlaymiz. so now I have Ularni frames ichkariga olib wrapped kiramiz va into. previewga qilamiz. We place them in the shade, we keep Hozir menda previewga qilingan ramkalar bor. so they stay nice Biz and ularni light. soyada qoldiramiz. And then with Nam little mato bilan yopib preferably qo'yamiz. no smoke, Shunda ular yaxshi holatda turadi. so as not to Keyin rip the imkon smoke qadar from the hive. kam yoki umuman tutun ishlatmaslik kerak. Karmushkani olib tashlaymiz, ustida gulchangli kandi bor qismni olib tashlaymiz. And then we So'ng can take previewchni ramkalaridan bittasini olib, frames, uni bu qutiga qo'yamiz. Bu quti arilar bilan juda zich to'la. pack full of bees, lots of Bu yerda yosh arilar juda ko'p. Shuning uchun ular yosh lichinkalarni matishni молочко bilan boqish va ularni ona ariga aylantirish uchun barcha resurslarga ega. and make them into queens. We'll leave that graph Biz bu in there previewchni 10 days, ramkani u yerda 10 kunga qoldiramiz. cells out and introduce them into their own colonies. Keyin bu matishniklarni olib, ularni o'zlarini alohida oilalariga joylashtiramiz. The last stage Shu bilan vaspitalka jarayonining oxirgi bosqichi yakunlanadi. Biz bu vaspitalkalarni har hafta tayyorlaymiz va har hafta ularga previewchni ramka beramiz. into them each week. Bu previewchni ramka 10 kun o'tmaguncha u yerdan olinmaydi. There is an overlap of a new Shu sababli jadvalning o'rtasida qisqa vaqt davomida yangi previewchni ramka va eski previewchni ramka birga turadi. it all needs to be Bularning barchasi aniq rejalashtirilishi, kalendarga yozib borilishi kerak. Shunda har bir ishni o'z vaqtida bajarasiz. cell builder. May 18th we got Bu vaspitalkada 18-may kuni 45 tadan 35 ta chiqdi. 27-may 45 tadan 35 ta. 2-iyun 45 tadan 40 ta. 9-iyun 45 tadan 45 ta. and June 21. 16-iyun 45 tadan 41 ta. So we're happy 21-iyun 45 tadan 42 ta. when we get a perfect graph. 40 tadan yuqori bo'lsa, bu juda yaxshi natija bo'ladi. Prevent some Bu yerda confusion. chalkashlik bo'lmasligi uchun bitta muhim nuqtani aytmoqchiman. In the upper part of the Bu cell builder. markazga qo'yilgan, arilar tomonidan tozalanishi uchun joylashtirilgan previewchni ramka. Bu esa o'tgan hafta seshanba kuni previewga qilingan previewchni ramka. Demak, bu juma kuni bu ramkaga 10 kun to'lar ekan va biz uni olib matishniklarni oilalarga juftlashish uchun nukleuslarga qo'yamiz. So'ng uning o'rniga arilarga ishlashi uchun asosli ramka qo'yamiz va ichkarida faqat bitta previewchni ramka qoladi. Shunday qilib, 2-3 kun davomida bitta uyada ikkita previewchni ramka birga bo'ladi.